Ajoyib. Необычно, да, как-то? Да, aniq. Bu kichrayadi hali. Mana qarang, mana. Mana bu joyda отёк lari bor, ko'tarilgan. Termoplastik ko'tarilgani uchun bu joy shishib qolganda, bu joy tushadi. Вот burningiz uchi uchlilashadi, ozgina pasayadi burningiz uchi. И как будто sizga yana uzaygandek tuyuladi. Hozir круглый bo'lib turibdi. Mana shu отёк lar ketadi, burningiz uchi chiqadi formasi. Необычно. Придется привыкать к новому носу. Да. Rahmat. Kattakon rahmat. Yaxshi, chiroyli chiqqan. Отёк lari ketdi. Hali lekin отёк lari ketgungacha 1-1,5 oygacha ozgina shishadi mana bu joylari ham. Ko'ryapsizmi, uchi qanaqa uchli. Mana shu отёк ketsa, uchi ozgina pasayadi, uchli ko'rinadi. Hozir termoplastik ko'tarilib qolganligi uchun bu ozgina shishib qolganda. Самое главное, qimirlamaydi endi burnim. Kulganimda ham. Qimirlamaydi. Aytuvdim, qimirlamaydi. Zo'r.